Tayyor avtomat style Cobalt so'ragan obunachilarimiz, sizlarga shu ko'rib turgan yili texpasport 2023, kuzov 2024 yil, 100% родной, 34 ming kilometr yurib turgan zo'r holatli Cobalt avtomat reklama qilib beramiz. Salonlar аккуратный, mashinamizni ko'rishlaringiz mumkin. 34 207 kilometr yurgan, bar qo'yilgan, o'zining родной чехол larida, полик lari tashalgan. Motoruna ключ ezilmagan, поколение metan gaz qo'yilgan. Motor bagaj qismlarini ham ko'rib chiqamiz mashinamizni. Kuzovida ahamiyat bersangiz, umuman qirilgan, chizilgan, defektli joylar yo'q. Minishga tayyor. Salonlar ham аккуратный holatda. Yumshoq balonlar qo'yilgan, metan поколение установка bo'lgan. Xullas, mashina minishga tayyor. Запаска домкрат, balon ключ hamma jo'nni o'rnida, aldikeyni заводской germetik канточка da turibdi. Kuzov 2024. Ideal holatda avtomobilimiz. Motor tarafini ham ko'rib chiqamiz. Servis книжка lar ham ichida turibdi mashina. Metan поколение, ABS, konditsioner bor, aldikeyni заводской germetik канточка da turibdi. Motoruna ключ ezilmagan mashina, xullas, minishga tayyor, zo'r sotuvda, do'stlar. Bahosi 134 million so'm aytilish narxi, ustuna kelsangiz kelishib savdo qilinadi, xudo xohlasa. Kutamiz hamalaringizni. Naqd pul, kredit, barter asosida savdolarimiz mavjud. Mashinamizni barter variantlaringiz bo'lsa, kelishilgan baholarda olamiz. Ustun pulni ham kelishtirib, chiroylatib savdo qilamiz. Kreditda 27 million bilan chiqarib olsangiz bo'ladi. Notariusga xarajatlaringiz отдельный, oylik to'lov esa 3 million 200 ming so'mdan 5 yil muddatda bo'ladi. Narx kimga ma'qul bo'lgan bo'lsa, mashinamiz ma'qul bo'lgan bo'lsa, pastda описание da nomer qoldiramiz. Shu nomerlar orqali bizlar bilan bog'lanib kelib, bemalol mashinamizni xarid qilaverasiz, do'stlar. Sizlar xohlagan, sizlarga qulay bo'lgan variantlarda savdo etib beramiz. Kutamiz, 24 soat xizmatdamiz. Mashina olaman desangiz ham mashina ko'p. Ustunda hammasini narxini kelishib, chiroyli narxlarda savdo qilib beramiz. Sizlarda ham shunday sotiladigan mashinalar bo'lsa, keling, kelishsak naqd pulga xarid qilamiz, yo bo'lmasam uzoq 2-3 kun ichida sizlar aytgan narxga sotib beramiz. Rahmat.